Mana o'sha. Mana shu bilan boshingizga qarab bitta o'raymi hozir? Bo'ldi, hamma pullarni oldim. Ko'ryapsan, hamma pullar qaytdi. Nimaga asabiylashyapsan yana? Nima ish qilayotganingizni bilasizmi, aka? Bilaman, bilaman. Bilib qilyapman hammasini. Bilmasam qilmayman. Yana bir marta o'shalarning yoniga qaytib borsangiz, qarang. Bo'pti, men ketdim. Ishlarim ko'p hozir. Hoy, men sizni boshqa berkitib yurmayman. Bo'ldi, boshqa kelmayman. Boshqa mendan pul so'ramang. Uchi. Qo'rqoq. Ahmoq, boshini yedi bu naqada. Toyjon, nima bo'ldi? Hammasi yaxshimi? Ahvol yaxshimi? Adolat, hammasi yaxshimi? Nima bo'ldi? Toyjon, bolaning ahvoli yaxshimi? Kirib ketishdi. Qilmay, hammasi yaxshi bo'ladi. Balaga qon berish kerak. Men beraman. Siz berasiz. Ha, men ham. Er, men ham qonimni tekshini men ham beraman. Sevara. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ha, yaxshi. Nazokat kelmadimi? Yo'q, kelmadilar. Qo'ng'iroq qilib chaqirdingizmi? Ha. Menga uchrasin kelib? Ha. Xo'p. Alo. Assalomu alaykum. Nazokat opa, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Ha. Ha, siz Temur aka so'rayaptilar. Tinchlikmi-kan? Nima bo'ldi o'zi? Yo'q, tinchlik. Hozir boraman. Ha, mayli. Xo'p. Ha. Operatsiya yaxshi bo'ldi. Bola hozir komada. Nima? O'ziga kelsa biz xabar qilamiz. Komada. Adolat. Adolat. O'zini qo'lga ol, Adolat. Siz oching. Suv, suv. Doktor. Assalomu alaykum, Adajon. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi. Ha, yaxshi. O'zingizchi? Surpriz, oyim keldilar. Oyi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Vaqt topib kepsiz-da bizni ko'rgani. Ha, qizimga sovchilar kelish kerak edi, shuning uchun keldim. Qanaqa sovchi? Yana nimani boshlayapsan? Men boshlayotganim yo'q. Qizimni bo'yi yetgan. Bo'yiga sovchilar kelishi turgan gap. Sizga nimasi yoqmayapti? Ertaga uyda bo'lsangiz yaxshi bo'lardi. Kuyovni chaqirardim. Bo'lishim shartmi? Kiyov bilan men gaplashaymi yoki siz gaplashasizmi? Endi sen hamma ishni o'zing pishitib qo'ydigan odating bor edi. Meni ishtirokim shartmi yo'qmi deyapman-da. Menga piching qilmasdan iltimos. Xohlasangiz ertaga uyda bo'ling, bo'lmasa o'zingiz bilasiz. Kechirasizlar, Alimovani oilasi silamsizlar? Ha. Hozir bemor mikroinsultni boshidan o'tkazdi. Bu yerda o'tirishlarini hojati yo'q, bezovta qilish kerak emas. Bizning nazoratimizda bo'ladi, shuning uchun sizlarga ruxsat. Uyiga ketishingiz mumkin. Nima qilamiz, qizim? Oyjon, qilmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Qon bosimingiz oshib ketadi. Endi bu ham bormi? Siz uyga bora qoling. Botirjon bilan Adolatga o'zim qarab turaman. Bolalarimga qarashga Oyjonni chaqiraman. Siz uyga bora qoling. Voy. Adolat qiz yolg'iz qoladi-ya? Ha, siz qilmang. Qon bosimingiz oshib ketadi. O'ylamang, xo'p, hammasini.
Allah uzun mehriban bo'lsin. Men bu narsa pishirib kerak bo'lmasa. Bo'pti. Xabardor bo'lib turing. Ha, bo'ladi. Endi o'zim shifokor. Bolalarim nasıl? Oyijon, charchab qolmadingizmi? Ha, bo'lam keldim. Zerikmayapsizmi, yaxshi o'tiribsizmi? Yo'q, hisob kitob. Soroq choyingizni damlab keldim. Nam uchun charchab ketmadingizmi, oyi? Endi nima qilib bo'lam? Mana sizga qaynoq choy damlab keldim. Yaxshida. Choydan iching. Nechu choy damlab qopsiz? Ay, endi onajon, onamga damlasam damlabman-da. Ha, uyda keliniz yo. Undan ko'ra uyga kelin olib kelsa, oyijon issiq ovqatlar qilib berardi bizga. Choylarni damlab qo'yib berardi. Shuning uchun men aytgan qizni borib ko'rib kelgan deb. Mana bu choyni qo'liga berishni o'rganishga deb bolam, qo'liga berishni. Oyijon kelin kelsin uyga. Shu keliningiz qo'lingizga damlab qo'yib beradi choy. Xo'p. Ko'rib kim aytgan qizni? Oyi, bilasiz-ku, o'sha Madinani yaxshi ko'raman. Keyin oyisi kelibdi, oyijon, Madinani. Ertaga borib kela qolaylik. Sen rostdan shu qizga uylanmoqchimisan? Yaxshi ko'raman, oyijon, nima qilay? Rasa ham sizga o'xshaydi, oyijon. Nima o'xshaydi, ko'rdim rasmini. Bo'pti. Manzilini yozib ber, borib ko'rib kelaman. Nima deganingiz? Men o'zim ertaga o'sha qizikiga borib kelaman. Voy, o'lsin, o'zingiz borasizmi? Albatta, oyijon. Bo'pti. Men Gulapa bilan chiqib gaplashib, birga borib kelamiz. Bo'ldi, oyijon, birga borib kelamiz. Bo'pti. Quloqiga gap kirmaydi-ya. Vazadi suvni almashtirib gullarni qo'yib qo'ygin dedim. Yo, bu axlatga tashlaydi, musorga tashlaydi. Voy, sizni tashlayman musorga, qarab turing siz malikani. Ertalabdan kechgacha uxlagan. Ey, uyqu ham baloga yo'liqsin, juvarmi bo'lsa. Voy, ha, Zara keling. Ha. Tuzumisiz, bo'lmisiz? Ovozingiz yetti mahalla eshitadi, yaxshimisiz, qanaqasiz? Voy, bu kelinlarni qulog'iga gap kirmaydi deb bilasizmi? Mashin suvni olib chiqib, almashtirib, gulli joyga qo'yib qo'ygin desam, musorga tashlab yuboribdi, qarang. Mayli, hozir homilador, tushunsangiz bo'ladi-yu. Tinchlik, xotirjamlik bersa hammasi qo'sha qarsini. Oldingizga maslahatlish bilan chiquvdim, opa. Nima yana? Ey, o'g'lim, o'sha yaxshi ko'rgan qizi bilan unashtirib qo'ymoqchiman. Sovchilikka borib kelinglar. Ay, Allohga shukr. Qo'ymadi opa, boring deb jonimga tepib ketdi. Borib kelinglar. Yaxshi-da, boramiz. Bu birinchisiga amma xolasini olib bormaysizmi? Yo'q, qarindosh ularni ovora qilamanmi? Siz turibsiz-ku, opam deysiz-u. Mayli, boringlar. Qani ota-onasini ko'ringlar, qanaqalik ekan. Uy joylari, qizi ham ko'ringlar. Ja, o'g'lingiz yopishib oldi deb. Baba, ota-ona kattalar bilan maslahat qilish kerak-ku, to'g'rimi? To'g'ri, opa. Shuning uchun siz oldingizga maslahatga chiqdim-da. Nima deysiz? Yaxshimi? Erim yaxshi bo'lib qoldi. Ha, yaxshi. Anula yo'qmi? Telefon qilmayaptimi? Yo'q. Yaxshi qursin hammasini. Indamagansan. Siz qanaqa ishlaringiz yaxshimi? Yaxshi, opa. To'yqa choy endi. Endi hozir borib ko'rishingiz. Oilasini ko'ring. Yoqadimmi, yo'qmi? Nimagadir shu qizga ko'nglim tortmayapti, opa. Ne ko'ningiz tort, ko'rdingizmi o'zi? Yurasimini ko'rdim, xolos, telefonda o'g'lim ko'rsatdi. Ne ko'ningiz tortmaydi? Bilmayman. Sizga o'xshagan dedi, hech qayeri menga o'xshamaydi, opa. Nega? Bilmayman. Ko'rdim, yoqmadi. Sizga shunaqa tuyulayotgandir, Zara. Necha yosh ekan qiz? 21 yosh ekan, opa. 3 yosh farqi bor. Yaxshi ko'rgan ekanmi? Sevgan ekan bir-birini? Ey, yaxshi ko'rgan shekilli, turib oldi, shuni olaman deb. Men topgan qizga ko'nmayapti, opa. Mayli, qo'yavering-i, o'zidan tilsin, ko'rsin bir-birini yaxshi ko'ryaptimi, olib beringlar, to'ylarini qilinglar, xudo xohlasa.
o'g'lingiz juda yomon qiz bilan gapirishmasa kerak. Qo'ynim chopyapti demasiz. Endi bilmayman, qo'ynim chopyapti, doktor. Nega? Qo'yni choy qilmaydi. Borganda ko'ring. Nimalarni qo'yni sezyaptimi, o'rta? Siz ham mendan battar sezgisiz. Palvon-malvonlarga bormayapsiz. Yo'q. Bormayman unaqa joylarga. Aloqot pishib qoldi. Voy, o'g'lim telefon qilyapti, borib keling, omi bo'lsin. Ilohim. Yaxshi qoling, mayli. Vaqtimga qaray. Mali kechiringina qilim makaron sho'rva qilgan. Mali aka, hozir chiqmayapti bizga. Ishal bilmay ket. Opajon, Adolat. Tuzumisiz? Opajon. Qo'rqitib yubordingiz-ku? Siz qoldingizmi? Ha, shu yerda qoldim. Sizni tashlab keta olmadim. O'g'lim qani, o'g'lim? O'g'lingiz hammasi yaxshi. Uxlayapti, xavotir olmang. O'ziga kelsa, doktorlar chaqirishadi. Siz yaxshimisiz? O'g'lingiz yaxshi, xavotir olmang. Oyjon qanilar? Oyjon uyga ketganlar. Xos kelib qolarlar. Suv ichasizmi? Yo'q. Adolat, unaqa qilmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bolalaringizchi? Onam qarab turibdi bolalarimga. Ey, Nazokat, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchab qolmayapsizmi? Ha, yaxshi, rahmat. Men sizdan uzr so'ramoqchi edim. Noo'rin ko'yningizni ortib qo'ydim. Unaqa odatim yo'q edi, ayol kishilarni xafa qiladi degan. O'rganib qolganman, hech qisi yo'q. Boshimda yarim yo'q, hamma shunaqa qilishadi. Unaqa demang. Ming bor uzr so'rayman. Ishga qaytganingizdan xursandman. Yo'q, men bu yerda ishlamayapman. 3-chi qavatdagi restoranda boshqaruvchi bo'lib ishlayapman. O'sha yerda ishlayapman. Unda qattiq xafa bo'libsiz-da? Yo'q, xafa bo'lganim yo'q sizdan. Meni bu yerda ishlashim menimcha kimgadir yoqmayapti. Yaxshisi, keling do'st bo'lib qolamiz. Hammasini unutib. Men sizdan ming bor uzr so'rayman. Agar kechirgan bo'lsangiz, siz bilan do'st bo'lib qolishimiz mumkin. Kelishdik. Sizni ko'rganimdan xursandman. Tushib turing. Ha, mayli. Алло. Ассалому алейкум. Тузумсыз, яхшымысыз? Озымны таныштырай, мені юртым каналыдан журналист Дунья Алимова болемын. Біз яқынды устазлар хақты яңгі көрсату башлады. Сізні мехмонге чақырмақшы едік. Albatta. Qachon sizni vaqtingiz bo'lsa, shunga qarab mo'ljallardik. Ha, ismim Dunyo. Xo'p. Yaxshi. Xo'p bo'ladi. Sizga ma'qul bo'lsa bo'ldi. Mayli, xo'p, sog' bo'ling. Yes. Dunyo, hali sen dunyolarni zabt etasan. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Yaxshimisiz, rahmat. Bitta duo qiling. Amin qiling. Uyegasiz. Amin. Tinchlik, sog'lik bo'lsin, farzandlarimiz baxtli bo'lishsin. Amin. Aytganingiz kelsin. Yaxshimisiz? Rahmat. Sog'lig'ingiz yaxshimi? O'zingizga yaxshilik tilaymiz. Rahmat. Xudo bilan uydagilar. Rahmat. Qulchilikka keldik uyingizga. Qulchilikka. Chiroyli qizingiz bor ekanlar. Yaxshi.
Şu ortağımların oğulları, koyunları çıpırken eken kız izlenge. Birbirliğin tanışarken yoktur konuşuptu. Tanışarken mi? Tanışarken, sevişerken birbirini. Şu anki kottalanı aldıdan otu maslahat ilaşıyla edip ki var ki aldıyla. Hoş geldin. Kız borcağa ki uğraşadı, şuna kadar işini takılatıp bilasın. Kızımız amkette bu koyan yakışı. Oğul izin mi işgilerdiler? Oğul böyle Koreya'ya borallı. Bizneslere bana ham okuyla. Ham okuyla ham uzlarının biznesleri var kiçkine gene. Ha, yakışı. Yakışı topuşları. Neçi yaşlı? 24 yaşlı. Siz kız neçi yaşlı? 21. Yakışı, bayılı. Bakhtli bolesin ilahım. Bakhtli bolesin. Şuna ondizden otkanı geldik. Ben ay dek yine dıganım bolelli bana Zara Khan. Şimdi ben özüm halkıla olmayman. Eğer yok demesiz, adası bilen, adası bilen maslahatlaşıp görmemiz. Mayli. Kiyonun özleri geldiler mi? Ha, geldiler. Pasta turptiler. Çakırayım mı? Mayli, dadası bir gaplaşıp görürsün. Ben çakırıp geldim. Bırakın izleri. Şimdi barıbır, bu maslahatlaşı opa. Doğru. Uzum halkıla olmayman. Dadası bilen gaplaşsa yaşı. Yaşı, ortağım, dükkanım. İsimlerin mi? Zara Khan isimleri. Zara Khan mı? Ha, Tuğluk, Tuğluk isimleri? Ha, şu Zarnigor. Azar, Zarnigor. Ha. Ben özümce oylaşımca, cüde birbiriyle gemas çözüyorlar. İşte o da karakteriyle, korunuşuyla da halası. Tohir? Berkaki. Berkaki. Hayır. Bor. Qayoqqa? Dadasi ko'radi. Manimi? Ha, ertaga bobosi ko'radi, buvisi ko'radi. Hamma oila urug' ko'radi seni. Qayoqqa boraman? Mana bu yoqqa kir. Bor. Boshim mortmi? Ha, chiroyli ayol ekanlar. Sizam chiroylisiz-a, salom aynani. Shu yaxshi joyga tushibdi-lar, xo'rlari kattagina. Qizingizni urintirib qo'yishmaydi. Qirg'iz bordim. Qirg'iz bordingizmi? Ha, ha, yaxshi. Olinglar. Qani marhamat, keling. O'tiring. Rahmat. O'tiring. Bemalol. Xush kelibsiz. Nolarni olib kelinglar. Ukam, xush kelibsiz. Rahmat. Qani choydan oling. Rahmat. Shu 1-2 haftadan beri uyimizda mehmonlar ko'p. Endi qizingiz katta bo'lgandan keyin qo'shnilar ham, qarindoshlar ham, begonalar ham kelib turishar ekan. Qizi bor uy shunaqa ekan. Bu meni jiyanim, Kumush. Asosiy nima deydi, bo'lajak kuyovlarni shu talab beryapti. Menimcha siz yoqib qoldingiz, xamir oldiga ham kelavermaydi. Kumush bibi. Otangiz nima ish qiladilar? Avtomobil ehtiyot qismlarini olib keladilar. Aha. Demak, avtomobil ehtiyot qismlari. Shunaqa. O'zimizni avtomobillargami yo xorij avtomobillargami? O'zimiznikiga. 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 Ha, tushunarli. Sizni menimcha Koreyada o'qiydi deb aytishdi. Nima sohadasiz? Ha, shunday. Turizm. Turizm. Yaxshi. Qizim to'g'risida aytadigan bo'lsam, qizimni hamma xohishlarini bajarganman. Qanday orzusi bo'lsa, mana shu yoshgacha qanday niyati bo'lsa, uni amalga oshirishga yordam berganman. O'qiyapti. Siz aytgandek dunyo ko'rgan. Bu sizni sohangizga juda ham yaqin. Albatta. Agar gaplashadigan bo'lsangiz, dunyo ko'rgan qiz. Dubay deysizmi, Rossiya deysizmi? Biroz oldin ishim Rossiyada edi. Rossiyani hamma shahrini biladi u qizim. Hattoki muzeylarni ham. Hozir esa ishimni
poytaxtga ko'chirdim, O'zbekistonga. Endi qarangki, mana shunaqa shirin tashvishlar ham boshlanyapti. Ha. Sizga o'xshagan birikta yigitlar kelishdi. Suhbatlashdim. To'g'risini aytsam, ularni bir tayli ishi yo'q. Ularda kelajak ko'rganim yo'q. Men istardimki, qizimni kelajagi porloq bo'lsa. Albatta bu o'ziga bog'liq emas, balki uni turmush o'rtog'iga ham bog'liq. Nima deysiz? Albatta, to'g'ri. To'g'ri aytasiz. Albatta. Necha yildan beri u yerda o'qiysiz? 3 yildan beri o'qiyman. Tilni ham yaxshi bilasiz, demak, to'g'rimi? Albatta, harakat qilib. Yaxshi. Koreya kosmetikasiga ham qiziqib ko'rganmiz. U yerda ham yaxshi malhamlar bor. Bizning ishimiz ham xuddi shunday. Chunki parfyumeriya sohasida nimaki yangilik bo'lsa, O'zbekistonga o'tkazishga harakat qilaman. Birinchi bu ishlarni hammasini Rossiyada boshlaganim uchun ham menga yaqin. Agar imkoniyati bo'lsa, yordam berasiz, to'g'rimi? Xudo xolasa. O'zingiz bu yerda qaysi kurslarda o'qidingiz yoki institutga kirib o'qishni u yerda davom ettirdingizmi? Yo'q, bu yerda kollejda o'qib, u yerda institutda o'qidim. Ha, demak, qo'shimcha darslarga borgansiz. Tushunarli. Qizimni ko'rganmisiz? Aldash yomon ko'raman, to'g'risini aytsam, qizingizni yaxshi taniyman. Qanaqasiga biror joyda ko'risharmidinglar? Yo'q, ko'rishishmasu, qizingizni taniyman. Jiyanim bilan bitta kursda o'qishadi. Ha, shunaqa deng. Yaxshi. Men sizga bir gapni aytay. Yaqinda volidamizni berib qo'ydik. Ularning ruhlari shod bo'lsin, lekin juda ham ko'p aytgandilar. Menga nima bo'lgan taqdirda ham to'y bo'lsin, qizlarni to'yini qoldirmanglar deb vasiyat qilgan ekanlar. O'zimga kelsak, men ayolim bilan ajrashganman. Oilamiz butun emas. Lekin xolalarim bor, ammalarim bor. To'y boshda turib berishadi. Taqdir shunaqa ekan. Lekin nima bo'lganda ham, agar taqdir bo'lsa, bir-biringizni yoqtirib qolsangiz, to'y qilishga tayyormiz. Men agar ruxsat bersangiz, qizim bilan yaxshilab gaplashsam va uni ham roziligini olsam, keyin sizga ayollar yoki bo'lmasa oyingizga qo'ng'iroq qilib, ayolimni o'zi javobini aytsa, qarshi emasmisiz? Yo'q, bo'ladi. O'g'lingiz katta, farzandingiz bu sala kerak. Ya, nechta farzandingiz bor? Katta o'g'lim, o'zi bittagina o'g'lim bor. Bitta o'g'lingiz bor. Menda esa ikkita qiz. Yaxshi. Siz xavotir olmang. Juda ham yaxshi joy. Uylarda domrabotchi xizmatkorlari bor. Qiz juda ham yaxshi joyga tushibdilar. Ko'ngiz to'q bo'lsin. Juda ham yaxshi ayollar, uy joylari ham zo'r. Hammasi saramjon sarishta xizmatchilari bor. Endi eng asosiysi qaynona kelin bir-biri bilan kelishib chiqishgan edi. Xohlasa mani o'rtog'im Rossal ham yaxshi. Juda ham yaxshi ayol, aqlli. Xohlasa ko'ramiz. Xohlasa. Nasib qilsa taqdir peshona bo'lsa, yozilgan bo'lsa. Taqdirdan qocha olmaymiz. Ha, xolis. Endi dadasi ham gaplashib ko'rsinlar. Ha, mayli. Endi hamma qizni bo'y yetgandan keyin shu ilojimiz yo'q. Yuragidan bir parchani tortib olsa ham, endi shu qiz bolani vaqtida turmushga berish kerak. Shu biz uchun eng asosiysi farzandlarimiz baxtli bo'lsa shu. Albatta. Qo'sha qarisi. Mayli, bizga ham ruxsat. Maslahatlashib etarsizlar bo'lmasa, ha? Mayli qilasin. Mayli. Tinchlik sog'lik bo'lsin. To'ylar bo'lsin hamisha. Amin. Ishlab qo'shaqarsin. Rahmat. Xudo xolasa to'y bo'ladi. Shu biz ham to'y tarafdorimizade jonim. Qo'shaqarsin yoshlarimiz. Qani bir-birini ko'rsa. Assalomu alaykum. Qani marhamat, chiqavering, chiqavering. Sog' bo'linglar. Yaxshi yetib olinglar.
Menga qara. Mana bu ayolning ismi Zarnigor ekanmi? Ha, Zarnigor. Siz qayerdan taniysiz uni? Tani. Menga qara Tohir, men senga u qizni olib bermayman. Voy, nimaga? Men u xonadondan olib bermayman. Men pastkashlarni xonadondan olib bermayman. Ay, to'g'ri. Oyi, men u qizdan boshqasiga uylanmayman. Shunaqami hali? Uylanadigan bo'lsang, ana to'rva xaltangni o'zing tortirasan. O'zingni pulingga ulanasan. Narsalaringni olib uydan chiqib ket. Voy, Zara, unaqa demay o'g'lingizni o'rta. Opa, jib turing, siz aralashmang. Siz menga ket deyapsizmi, oyi? Ket. Ket. Yo, u qiz yo men. Senga ona kerak emas bo'lsa ket. Shunaqa ham bo'ladi, bunaqa demay Zara. Shunaqa ham bo'ladi. Voy. Aya, chiqdingizmi? Voy. Voy, sizga nima bo'ldi? Apa? Kim bu qiz? Topib oldim. Yo'g'i, topib oldim. Qayta tayyorlagan ekan. Topib oldim. Yo'q, bemalol. Qishloqqa ketmasam bo'lmaydi, onamlarni mazalari qochib qopti. Tinchlikmi? Tong yotmagay, kun otmagay, ko'zlaringni ko'rmasam, shomda quyosh ham botmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Charog'on, charog'on, yuzing kunduzdan charog'on, charog'on. Menga ne kerak jahon, jahon, ko'zlaringni ko'rmasam. Tong yotmagay, kun otmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Shomda quyosh ham botmagay, ko'zlaringni ko'rmasam.